Assalomu alaykum, hurmatli fraksiyadoshlar. Bugun kun tartibimizda muhim masalalar bor. Davlat boji to'g'risidagi O'zbekiston Respublikasi qonuniga iqtisodiy sudlarga murojaat qilishda mahalliy ijro hokimiyati organlari hamda maxsus iqtisodiy va sanoat zonalari direksiyasi uchun yanada qulay shart sharoitlar yaratishga qaratilgan o'zgarish va qo'shimchalar kiritish to'g'risidagi qonun loyihasi ikkinchi o'qishda taqdim qilinmoqda. Tashabbuskorlarni fikrini bilmoqchi edim. Qarorda belgilanganda, rayosatda shu narsa qabul qilinganda, shu narsaga nimaga e'tibor berilmagan? Bu loyiha bo'yicha haqiqatdan to'g'ri. Keyingi qadamlarni hisobga olgan holda ham biz mana shu o'zgartirishga qaror qildik, rozi bo'ldik. Hozir biz ham mana bu qonun bilan kredit beruvchi tashkilotni ishini qulaylashtirishga harakat qilyapmiz, lekin kredit olgan odamlar nima uchun kreditini to'lolmayapti? Mana islom moliyasini nima uchun biz tavsiya qildik? Islom moliyasida mana shunaqa narsa bo'lmaydi. Islom moliyasida berishdan oldin o'ylaydi ming marta oldin, u bergandan keyin yonida turadi. Siz aytdingizku, mana bu o'xshamay qoladi, nimadir o'xshamay qolsa, yoniga kelib o'xshatib yuboradi, qo'lidan tortadi, zarar ko'rishdan manfaatdor bo'lmaydi. Lekin asl maqsadimiz jamiyatda tadbirkor paydo bo'lsin, iqtisodiyotda drayveri paydo bo'lsin, bitta odamni daromadi paydo bo'lsin degan maqsadimizdan uzoqlashib ketaveramiz. Ko'rdingizmi, mana o'shaning uchun hozir siz javob bera olmadingiz u savolga baribir. O'tgan qonunda so'radingiz, nega betarafsiz deb. Mana men qanaqa tushunaman. Prezidentimizni so'zi bor, o'sha shu xalqchil siyosat. Man ham o'ylayapman, bizlar ham shu o'z faoliyatimizda shu xalqni manfaati eng ustuvor, eng katta narsa bo'lishi kerak. Qaysi vazirlik, qaysi davlat organ bo'ladigan bo'lsa, o'z manfaatidan chiqib, o'ziga qulay variantni qonun so'zlari bilan kirityapti. Qonun o'sha shu xalqchil qonunlarimiz. Kimni so'ramasa, qo'llab quvvatlayapti. Qo'mitada asos bo'lmadi uni bu qonun noto'g'ri deyishga. Bu qonun yozilishi bo'yicha gaplashishimiz kerakda. Qonunda bank degan so'z umuman yo'q bu yerda. Bu bankka umuman yozilishi bo'yicha aloqasi yo'q bu qonunni. Bank tashabbuskor bo'lib chiqishi, bu to'g'ri emas. Faqat bu yerda bitta kredit masalasi emasda, u juda ko'p soha bu. 5 baravarni to'g'ridan to'g'ri 50 baravarga birdaniga ko'tarib yuborishni o'zi qanchalik to'g'ri? Balki uni avval sal miqdorini kamaytirib qo'yish kerakdir. Aynan mana shu bayram kunlarida kiyim va poyabzal olish o'rniga ularga oziq ovqat olish yaxshiroq bo'lmaydimi? Tergov izolyatorlarini rahbarlari bilan xodimlarini mehnat qonunchiligini buzib, ularni doim ishlaydigan qilib qo'yishimizga to'g'ri keladi. Shu kuni olib borish faqat kimlarnidir qo'shimcha band qilish va kimlargadir qo'shimcha haq to'lashga olib kelyaptida. Faqat yana qo'shimcha kun yaratish nima keragi bor? Fraksiyamiz a'zosi Mamatxonov ikkinchi o'qish taklif qilyapti, fraksiyamiz a'zosi Bekmirza Eshmirzayev ikkinchi o'qishni cho'zish haqida taklif beryapti. Marhamat, hamma o'zi uchun qaror qabul qiladi.